Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Toshkent teleradio kanali Toshkent viloyati hokimligi bilan hamkorlikda jonli muloqot ko'rsatuvini boshlaydi. Demak, bugun Yangiyo'l tumani sektor mas'ullarini studiyamizga taklif etganmiz. Ular bilan mahalla bay tizimi bo'yicha olib borilayotgan ishlar yuzasidan fikr almashamiz. Aziz mehmonlar, studiyamizda barchangizni xush ko'rdik. Hurmatli teletomoshabinlar, demak, muloqotimiz ishtirokchilariga savol va murojaatlaringiz bo'ladigan bo'lsa, 71 orqali 214-16-98, 214-16-97 raqamiga hamda 99 orqali 798-14-02 Telegram manziliga yuborishingiz mumkin. Murojaatlarni esa efir davomida Yangiyo'l tumani sektor mas'ullariga havola qilamiz. Albatta, vaqtimiz yetguniga qadar. Shuningdek, ko'rsatuv davomida Zoom programmasi orqali mahalla faollari va fuqarolar bilan bevosita muloqotga kirishishga harakat qilamiz. Dastlab Ulug'bek aka, sizga yuzlanmoqchi edim. Yangiyo'l tumanida mahalla bay tizimi bo'yicha amalga oshirilayotgan ishlar xususida o'zingizni sektor tizimida bir ozgina ma'lumot bersangiz. Assalomu alaykum, hurmatli teletomoshabinlar. Men ushbu qahramon aka mahalla bay deganda avvalan bor tumanimizda 69 ta mahalla iborat bo'lib, shundan 17-tasi birinchi sektor, ya'ni mening sektorimga tegishli. Xuddi shuningdek, biz 4 ta sektorlarga bo'lingan. Mahalla bay ishlash deganda avvalan bor o'sha mahallaning kerakli bo'lgan drayverlarini aniqlab olish, uning o'tish nuqtalarini aniqlab olish, muammolarini aniqlab olish yoki o'sha aholi yashayotgan aholi nimaga moslashuvi, drayver deganda moslashuvni aniqlab olish biz asosiy vazifa qilib qo'yganmiz. Xuddi shuningdek, bu albatta o'z navbatida ayollar daftari, yoshlar daftari, temir daftari, bu ham mujassam bir-biriga bog'liq. Nimagaki hurmatli prezidentimiz 2020 yil 8 oktyabr kuni o'tkazilgan selektorda berilgan topshiriqlarda shu 3 ta daftar bo'yicha birinchi bor topshiriqni bergan. Mahalla bo'y ishlashdi ham shu yerda bir kerakli bo'lgan ko'rsatmalar berilgan. Biz o'sha ko'rsatmalar asosida biz yurtboshimizda har bir selektorni yozib olib, keyin o'zimizga 4 ta sektor ish dasturi qilib olamiz. Mana bloknotimizda ham har bir kunligi bor. Ish dasturi qilib olib, o'sha ish dastur bo'yicha olib borganmiz. Bu Robek aynan o'zingizning sektoringizda qanday rejalar? O'zimiz sektorimizda o'sha 19 ta mahallada birinchi bo'lib ishga joylashtirish masalasi qo'yilgandigi, aholi bandligi. Va bu yerda asosan men aytadigan bo'lsam, 3 ga bo'lib olganmiz. Shu 19 ta mahallaning 9-tasi Niyoz bosh xuddi. Buni hamma biladiki, nafaqat respublikamizda, qo'shni davlatlar ham biladi, bu yerda ko'katchilik mashg'ulanadi. Bu ko'katchilikka moslashtirib, aholiga qandaydir bir sharoitlar yaratib berdik. Mahalla bay tizimiga ichiga kirdik. Ikkita mahallamizda, misol uchun Yuksalishda esa aksariyat qismi avtomashinalarda g'ilof bilan shug'ullanadi. Bu o'sha Sergeli mashina bozori yo boshqa do'konlarga o'sha g'ilof bilan shug'ullanadi. Masalan, oladigan bo'lsak, bitta hovlida 80 tagacha ishlayapti. Yoki bu maksimum, minimum esa 3-ta 4 tagacha ishchilar ishlayapti. Buning hammasi birinchi navbatda bandligi. 3-chi yo'nalish esa qishloq xo'jalik va issiqxona. Men o'zim sektor misolida deyapman. Bu drayverlar aniqlab olindi. Aniqlashdan oldin biz o'sha yuqorida aytgandek topshiriqqa asosan yo'nalish qilib oldik. Aslida iqtisodiy kompleksimiz birinchi navbatda boshqaruv servis deydi. O'sha sektorimizda o'tirib iqtisodiy kompleksimiz. İqtisodiy kompleks deganda bu yerda asosan tijorat banklarimiz, moliya bo'limlarimiz, kim ishsiz, kim nimaga loqayd yoki kimga qandaydir yo'nalish bo'yicha ish kerak, drayverlarni aniqlab olib, keyin shu bo'yicha ishni boshladik. Mahalla bo'y deganda o'sha har bir xonadonga kirish orqali, har bir xonadonga kirib, o'zining shunday holatlar borki, mahallaning ichida ko'cha bo'y yoki xonadon bo'y ham, bo'y ham o'zining yo'nalishi borda. Yo'nalishi bor. Lekin bu ham o'rganib chiqildi. Albatta, buni bir kishi, ikki kishi emas. Yuqorida aytib o'tilgandek, bitta kompleks bu bilan shug'ullandi, iqtisodiy kompleks. Robek aka, mana shu fikringizni ushlab turing. Hozir bizda qisqacha reklama, so'ngra yana muloqotga qaytamiz. Marhamat. Demak, jonli muloqotimiz davom etadi. Ulug'bek aka, marhamat, davom etishingiz mumkin. Rahmon aka, biz tumanimizda 2 ta mahalla fuqarolar yig'ini obod mahalla dasturiga kiritilgan. Shunday ruxsat bersangiz, men o'zim sektorimga kiritilgan obod mahalla bo'yicha qisqacha ma'lumot berib o'tirsam. Xuddi shuningdek, bizda Saidota mahalla fuqarolar yig'ini shu obod mahalla dasturiga kiritilgan. Bunda esa 9 milliarddan ziyod mablag' rejalashtirilgan. Albatta, bu bitta mahalla uchun kichkina summa emas. Oldinlari bundan 5 yil, 6 yil oldin
obod mahalla degan narsa ham bo'lmagan yoki mablag'ning o'zi muammo bo'lgan. Albatta bu 9 milliardni ham bu yerda hammasi o'zining yo'nalishi bo'yicha bo'lingan. Masalan, oladigan bo'lsak, mahalliy byudjetdan 1 milliarddan ziyod yoki investitsiya dasturlar qo'shimcha dastur asosida 6 milliard 700, investitsiya dastur asosida 1 milliard 300 kabilar qilinib olingan. Buning ichida yana o'sha 9 milliardni qo'shimcha qilinganki, o'zining vertikal kesimi bo'yicha ularda qo'shimchasi shuki tadbirkorlar o'z mablag'i hisobidan qilinyapti yoki davlat sherikchiligi asosida qilinyapti. Misol uchun aytadigan bo'lsak, Saidota mahallasida shu vaqtgacha buni to'g'risini aytishimiz kerak, mahalla fuqarolar yig'inining idorasi bo'lmagan. Shu yaratib bergan sharoit asosida biz davlat sherikchiligi asosida mahalla fuqarolar yig'inining binosi bunga qat ko'tardi. Qat ko'tardi, qurilishlar ketyapti. Xuddi shuningdek, bog'cha mana endi boshlanadi, bu ham davlat sherikchiligi asosida. Bundan tashqari tadbirkorlarimizga shunday sharoit yaratildiki, mana bugun ham borib ko'rsa bo'ladi, o'sha yerda o'zining hovlisidan ishlab chiqarish boshlandi. Xuddi shuningdek, asfalt yo'llar, albatta bular hammasi muvaffaqiyat. Muvaffaqiyatni biz yana ham muvaffaqiyat qilish uchun kechayu kunduz ishlashimiz kerak. Lekin bu yerda muvaffaqiyat bilan birgalikda kamchiliklarimiz ham yetarli. Qanday ma'nodaki, biz yuqorida aytib o'tdingiz, mahallabay mana shu obod mahallaga ham shaxsan o'zim yoki mana sektorlar ham o'zlari kirganda ichida muammo chiqaraveradi kirib borsangizda. Kirib borganimizda ikkita ko'cha asfalt kirmay qolgan. To'g'ri aytyapti ular. Chekaroq ko'cha. Ammo lekin buni biz mana mahalla byudjetimizning ortirib bajarilgan qismidan buni qilishga o'zimiz reja qilib oldik. Sababi tosh ko'cha qilingan shu vaqtgacha, lekin baribir aholimiz uyg'onayapti. Aholimizning saviyasi yaxshi-ku, bundan-da yaxshi bo'lyapti, bizga talab qo'yapti. Ishonch ortyapti. Xuddi shuningdek, aholimiz o'zi ham uyg'ongan. Biz tushuntirishlarni olib boryapmiz. Albatta, mahalla fuqarolar yig'ini bilan birgalikda o'sha ichki ishlar inspektori bilan birgalikda o'zining uyini to'g'irlash yoki qandaydir bir chiroyli qilib qo'yish masalasini qo'ysak, aksariyati mana shu narsani qilyapti. Shunga barobar, bular ham bizga albatta hokim sen yoki sektor rahbari sen deb masalan qo'yapti. Ulug'bek aka, albatta bu qilingan ishlar yaxshi, lekin bugun biz muloqotimizda, ya'ni jonli muloqotimizda mahallabay tizimida, sektorlar tizimida qanday ishlar qilyapti, shu masalaga to'xtalishimiz kerak. Men hozir Abror akamga yuzlanmoqchi edim. Mahallabay tizimidagi ishlarda asosiy e'tibor albatta ko'cha xiyobonlarni obodonlashtirish, infratuzilmani yanada yaxshilashga qaratilgan. Abror aka, bu borada sektoringizda qanaqa ishlar amalga oshirilyapti? Bizning ikkinchi sektorimizda 16 ta mahalla fuqarolar yig'ini joylashgan bo'lib, ularni umumiy aholimiz 55.310 nafar tashkil qiladi. Yoshlarimiz 18 nafardan ziyod bo'lib va bugungi kunda mahallabay ishlash tizimi joriy qilingan hamda shu obod qishloq, obod mahalla davlat dasturi asosida bizning ham shu prokuror sektorimizda bir mahallamiz tushgan, Nihol mahallamiz tushgan. Bugungi kunda obod mahalla dasturiga tushib, o'sha dastur asosida hamma ishlar tashkillashtirilgan. Bugungi kunda ishlar jadal amalga oshirilmoqda. Ya'ni eng shu davlat dasturiga tushgan shu Nihol mahalla fuqaro yig'inimizga asosan umumiy summasi 13 milliard pul mablag'i ajratilgan bo'lib, o'shandan 240 o'rinli bitta maktab, 240 o'rinli o'quvchilarga mo'ljallangan. Shuningdek, yana bitta bog'cha 300 o'rinli, unga 1.5 milliarddan ziyodroq pul mablag'i ajratilgan. O'sha uni ham zamonaviy talablarga javob beradigan usulda, tartibda hozir o'sha qurilish ishlari amalga oshirilyapti. Belgilangan reja smeta tasdiqlangan hamda o'sha tamal toshlar qo'yilib, ishlar hozir tashkillashtirilib, ish olib borilmoqda. Endi shuningdek, ushbu mahallaga o'sha ichimlik suv ta'minoti masalasi muammo bo'lganligi, eng dolzarb masalalardan biri. Eng dolzarb masalalardan biri shu ichimlik suv muammosi mavjud bo'lganligi sababli bugungi kunda hozir o'sha Nihol mahallasiga o'sha 2 km'dan ortiqroq turbalar yotqizilib, ichimlik suv bilan. O'sha hozir hammasi loyiha asosida amalga oshirilyapti. Bu yerda shartnoma tuzilgan, shu tender asosida o'sha qurilish tashkilotini amalga oshiruvchi bir korxonamiz bor. O'sha Dream Wheels degan masalan cheklangan jamiyat bor. O'sha bilan shartnoma imzolanib, o'sha Nihol mahallamizga o'sha suvlarni yetkazish masalasida turbalar, boshqa kerakli barcha jihozlar hozir olib kelinib, hamma ishlar bugungi kun holatiga
Diğerli şu 60-70 faiz işler bacarılışı teminlendi. Rahmat, rahmat Abror aka. Demek navbatdagi sektor rahbari yani 3. tuman sektor mas'uli dastur doirasidagi işlerge etibar beradigan bo'lsak, ichki yo'llarni asfaltlash, toza ichimlik suv ta'minotini yaxshilash bu eng muhim masalalardan biri hisoblanadi. Yangiyo'l tumani 3. sektor hududida mazkur masalalar qanday yechim topyapti? Qanday ishlar amalga oshirilyapti? Bizlar ichki ishlar sektoriga 15 ta mahalla bekitilgan bo'lsa, 15 ta mahallada 100 mingdan 38 ming aholi istiqomat qiladi. Bizani sektorimiz bekitilgan mahalla tuman markazidan 30 km uzoqlikda joylashgan. Shu aytganda ichimlik suvimizni eng chekka hududdan boshlaganmiz. Shu Umid mahallasi, Umid mahallasi Qozog'iston chegara hududida joylashgan. 15 km Qozog'iston chegara hududi bor. Shu Umid mahallasi o'zi 19 ta 2 qavatli uylar joylashgan. Shu 2 qavatli uylar hammasi hozir ta'mirdan chiqqan. Ichimlik suvi 35 km tortib borildi. Xuddi shunda shu joyning o'zida qishloq vrachlik punkti barpo qilindi. Yasla qurildi. Xuddi shu joyning o'zida yana ishlab chiqarish baraka tikuv sexi qurib berildi shu. Chunki shu hudud bizning hududimizda ishlab chiqarish joyi bo'lmagan. Ishlab chiqarish zonalari bo'lmagani uchun hozirda Xo'jibod mahallasida kichik sanoat zonasi qilingan, kichik sanoat zonasida 6 ta ishlab chiqarish korxonalari ishga tushirilyapti. Qolishundan 3 tasi ishga tushirildi. 3 tasining o'zida hozirda 350 ta shu mahalliy yoshlar ishga joylashtirildi hozirda. Shuni aytmoqchi edim, ya'ni mana shu korxonalar ishga tushsa qancha aholi ish bilan band bo'ladi? Hozir 900 ta rejalashtirilgan, shu 6 ta ish kichik sanoat korxonasi joylashtirilgan. 900 ta yoshlar ish bilan joylashdi, ish bilan ta'minlanadi. Xuddi shunday hozirda bizani sektorimiz Xo'jibod mahallasida yana 5 ta 2 qavatli uyli bor. Ularga ham ta'mirda mahalla byudjetdan 1 milliard 200 million so'm ajratilib, ta'mirlar boshlanishdi hozir. Hozirda ichimlik suvi bo'yicha Mirzo'lbek mahallasiga arzon quduq qo'yilib, ichimlik suv bilan ta'minlandi. Haqiqat mahallasiga arzon quduq urilib, mashina o'rnatilgan. Hozirda mahallalarga shu quvurlar tortilmoqda. Xuddi shunday hali yo'llar bo'yicha Vatan va Iftixor mahallasiga 700 metr asfaltlashtirildi. Qolgan ichki o'sha chegir hududidagi yo'llarimizga 8 kilometrga yaqin shag'allashtirildi. Hozirda bizning hududda asosan dehqonchilik bilan shug'ullanganlik sababli o'sha klasterlar jalb qilinib, shu yerdagi hozir yuqori zonasida bolgar qalampiri yetishtiriladi. Bolgar qalampiri yetishtirilib, aholini ish bilan ta'minlash qilinyapti. Xuddi shunday ishsiz yoshlarni ham hammasiga yer berilgan. Undan keyin hozir mana hozirgi g'alladan ikkinchi ekinga ham shu mahalladagi ishsiz bo'lgan har bir fuqaroga yer ajratish boshlanib yubordi. Xayrulla aka, mahalla raisining huquq tartibot masalalari bo'yicha o'rinbosari lavozimi joriy qilindi. Ushbu lavozim sizlarning ishingizda qo'l kelyaptimi? Madad bo'lyaptimi? Albatta, bu juda yaxshi yo'nalish bo'ldi. Bizni tumanda 69 mahalla bo'ltirgan bo'lsa, shu lavozim joriy qilishdan oldin 38 proyekt inspektor ishlardi. Bu degani bitta proyekt inspektorga 2-3 ta mahalla to'g'ri keladi. U xohlasa xohlamasa shu mahallasiga, shu mahalla raisiga ko'makdosh bo'la olmasdi. Albatta. Hozirda mana har bitta mahalla bitta proyekt inspektori bo'lib, shu bir jamoa bo'ldi. Mahalla raisi, uni o'rinbosarlari hammasi bir jamoa bo'lish, mahalladagi har bitta xonadonga kirib, xonadonni to'liq o'rganib, uni muammosini, yechimini topish yo'llarini qo'ldan kelsa o'zi yordam beradi. Qo'ldan kelmasa sektorga chiqadi. Sektor muammosi bo'lmasa, kerak tashkilotlarga haddan murojaat qilishyapti. Bu ancha qo'l kelyapti. Hozirda mana shu mahallalarda qahramon aka mahalla proyekt inspektori xizmat uyi joriy qilingan. Bu degani shu mahallada shu proyekt inspektori shu mahallani birlikda yashab, shuni ichida aralab bo'lib ketish kerakda, qo'shib ketish kerak. Maqsad shunday qilingan. Hozirda shu jinoyatchiligi o'z ta'sirini ko'rsatdi. Jinoyatchilik kamaygan. Umumiy jinoyatimizdan soni o'tgan yilga nisbatan kamaygan. Bu shu proyekt inspektori huquqbuzarlik bo'yicha joyiga yetib borib, huquqbuzarlik joyida to'xtatib, uni jinoyat tomonga o'tkazmaslik yo'llari ko'rilyapti. Buni yo'lga tushib mahalla raisi ham ko'makdosh, chunki shu birga ishlagandan keyin, bitta jamoa bo'lgandan keyin oldin sanaga menga degan savol javob bo'lar, uni tan olishimiz kerak. Hozir bu joriy qilgandan keyin sanaga degan savol javob yo'q. Shu mahalla jinoyati bo'lgandan keyin, mahallada aniqlangan jinoyat bo'lgandan keyin, shu mahalla raisi bilan birga javob bergandan keyin u yelkadosh bo'ldi. Rahmat. Demak, muloqotimizda mahalla bay tizimidagi ishlar haqida so'z borar ekan. Bu borada aholining elektr ta'minoti, tabiiy gazga bo'lgan ehtiyojini yanada yaxshilash ham ko'zda tutilgan.
To'rtinchi sektorga yuzlanmoqchi edim. Aynan sizning sektoringizda bu borada qanday ishlar, qanday chora-tadbirlar amalga oshirilyapti? Qahramonlik avvalo so'z bergan uchun rahmat. Men rahbarlik qilayotgan Yangiyo'l tumani 4-chi sektorimizda 50118 ta aholimiz bor. Bu aholimiz 18 ta mahallada istiqomat qiladi. Sektorimizda 10200 ta oila va 15600 ta xonadondan iborat. Bizda asosan mening sektorim tumanimiz markaz joylashganligi uchun asosan ko'p qavatli uylar va ko'p millatli aholilardan iborat. Albatta ko'p millatli aholi bo'lgandan keyin ularning muammolari ham turli xilda. Albatta. Hozirgina haqiqatda aytib o'tganingizdek, birinchi eng asosiy masalalardan bizda 3 ta masala bor tumanimizda. Birinchi masala suv masalasi, ikkinchi masala elektr toki, uchinchi masala yo'l masalasi. Chunki bu o'z-o'zidan kelib chiqish sabablari albatta aholimiz ko'payibdi kundan kunga. Ko'paygandan keyin eski suv tarmoq tizimlari 5 yil oldin boshlanmagan bo'lsa, oldin 30 yil davomida talabga javob bermagan, talabga berilmagan, trubalari joyida chirib ketgan kerak bo'lsa, o'sha nazorat qilish kerak bo'lgan tashkilotlarning puli bo'lmaganligi uchun nazoratsiz qolib ketgan. Hozirgi kunda har bitta tarmoqqa o'zini rahbari bor, o'zining yo'nalishi bor va eng asosiysi mablag'i bor. Shuning uchun mana men sektorimda eng suv masalasi bo'yicha 4 ta mahallada og'ir sharoitlar bor. Baytish mahallasi, Epkenda, Saxovat va Darxon mahallalarida ichimlik suv muammosi bor. Bundan tashqari, hozirgi kunda ichimlik suvini qisman tortganmiz. Ya'ni ham albatta har bittasi oldimi ketilik bilan bo'ladi. Biz o'zimizga shunaqa talab qo'yganmizki, birinchi navbatda prezidentimizning qo'ygan talablari asosida mahallaba ishlash tizimini tashkil qilganmiz. Ya'ni bu bizga nima samara beradi? Har bitta mahallamizga guruh tuzilib, o'sha mahallaning ichiga, oilasigacha borib, o'shani har bir xonadondan kirib, suhbat o'tkazib, muammosini aniqlab, imkon darajasida tushuncha berish kerak bo'lgan joyda tushuntirib berib, tumanimizni vakolatiga bo'lgan narsani tuman miqyosida, tuman vakolati bo'lmagan narsani yuqori turuvchi tashkilotlarga yozma ravishda yetkazamiz. Albatta bu uch pog'onali ish tizimi tashkil qilingan, ya'ni birinchi ishchi guruh tomonidan ish masala o'rganiladi. İkinci boshqaruv ofisida iqtisod kompleks tomonidan boshqaruv ofisimiz tashkil qilingan. Bu asosan bank rahbariyati tomonidan. Bundan tashqari boshqaruv ofisi jamlangan ma'lumotlarni o'sha tumanimizni hokim o'rinbosarimizga yetkazadi va u tomonidan o'sha kerakli ma'lumotlar tegishli vazirliklarga taslimlanadi. Bugungi kunda albatta eng asosiy masalalardan biri yana elektr toki masalasi. Ya'ni aholimizni soni oshib ketyapti, lekin elektrga bo'lgan talab oshyapti. Lekin elektr transformatorlarimiz shu kungacha deyarli almashtirilmagan joylari ko'p. Ya'ni hammamizda xabarimiz bor, 5 yil, 6 yilgacha mahallada misol uchun hisoblasak bir 20 ta 30 ta konditsioner bo'lgan. Hozirgi kunda bu yashashimiz yaxshilayotganidan darak beradi, farovonliklar daragi bu. Ya'ni har bitta xonadonda hozir konditsioner bor, 2 ta xolodilnik bor, 4 ta televizor bor. Albatta elektrga nisbatan talab kuchaymoqda. Albatta. Lekin hozirgi transformatorlarimiz bizni qancha unga ko'p kuchlanish berganimizni ham u yetkazib bera olmaydi, chunki har bitta narsaning o'zining sig'imi bor. Shu sababli hozirgi kunda mana boshqa sektor rahbarlari aytib o'tishgandek, Obod mahallaga tushmagan taqdirda ham, lekin ichki imkoniyatimizdan kelib chiqib, biz shu masalalarni almashtirish, yangisini almashtirish bilan shug'ullanamiz. Rahmat. Rahmat Shuhrat aka, ozgina bo'lsa-da sektorlar kesimida ma'lumotga ega bo'ldik. Hozir Yangiyo'l tumanida video lavhalar tayyorlab kelishgan, ko'ramiz, undan so'ng yana muloqotimizni davom ettiramiz. Marhamat. Yangiyo'l Toshkent viloyatining ham iqtisodiy ham ijtimoiy jihatdan rivojlangan hududlaridan biri hisoblanadi. Shunga monand tumanda obod qishloq davlat dasturi doirasidagi qurilish va bunyodkorlik ishlari jadal olib borilmoqda. Biz birinchi sektorga tegishli hududda olib borilayotgan ishlar bilan yaqindan tanishdik. Saytota mahalla fuqarolari yig'ini ham obod qishloq davlat dasturiga kiritilgan bo'lib, hozirda mahalla markazida yangi jome masjidi barpo etilyapti. Saytota mahallasida tabiiy gaz va ichimlik suvi hamda ichki yo'llarni ta'mirlash yillar davomidagi asosiy muammo bo'lib kelgan. Ma'lumotlarga ko'ra, shu kunlarda mahallaning 3,5 kilometrdan ortiq ichki yo'llariga asfalt yotqizilib, yana 3600 metr uzunlikdagi hududga ichimlik suvi quvurlari tortilyapti. Bundan tashqari, 7 ta gaz taqsimlash punktlari joriy va mukammal ta'mirdan chiqarilib, Yangiyo'l tumani markazidan gaz quvuri magistrali tortib kelinmoqda. Yog'och ustunlar beton qorishmali elektr ustunlariga almashtirilib, zamonaviy rusumda elektr simlarini tortish ishlari jadal suratlarda olib borilyapti. Katta ishlar bo'lyapti. Bizda muammolarimiz juda ko'p edi. Muammomizning eng bittasi
bu gaz. Mana 84-yinchi yildan beri gaz bizani qishloqda pashti bo'lmagan. Oxirgi yillarda umuman davlini bo'lmagan. Mana xudo xolasa mana gaz ta'minoti ishlayapti, ko'rib turibsizlar. Xudo xolasa bu yil gaz bo'ladi, va'da berishyapti. Xudo xolasa bu yil qishda yaxshi chiqamiz degan umiddamiz. Yana muammolarimiz bittasi bu suv masalasi. Suv biz mana 2 metr chuqurlikdan suv ichamiz kachalkada. Endi bu suv baribir har xil tuzlar, minerallar bor, zararli. Mana bolalarga har xil kasalliklar bo'yapti. Xudo xolasa mana suv ta'minoti ham mana hozir suv tortib kelyapti turbalar, xudo xolasa ichimlik suvi va ichimlik yaroqli suv bizaga xudo xolasa qishlog'imizga kelyapti. Mana elektr masalasi, elektr masalasi stolbalarimiz eskirib ketdi. Stolbalarimiz simyog'och, sal shamol bo'lsa o'chib svetlar bo'lmay qoladi elektr. Mana hozir ko'rib turibsizlar, mana simyog'ochlar almashtirib beton stolbalar qo'yilyapti. Yana bitta muammolarimiz mana shu asfalt. Asfalt yo'q, bizga qishda kunlari bolalarimiz, nabiralarimiz maktabga borishda loyga botib maktabga borardi. Mana bizning mahallamiz obod qishloq dasturiga tushgan, mana prezidentimizni nimalar tashabbuslari bo'yicha mana xudo xolasa mana ming rahmat aytamiz. Mana shu butun qishloq nomidan, mana shu aholi nomidan mana davlatimizga, davlat rahbarlariga, mana tuman rahbarlariga katta rahmatimizni aytamiz. Navbatdagi manzilimiz Yangiyo'l tumani prokurori mas'ul bo'lgan Nihol mahallasi bo'ldi. Mazkur mahalla ham obod qishloq davlat dasturiga kiritilgan bo'lib, bu yerda ham qurilish va bunyodkorlik ishlari qizg'in ketmoqda. Xususan mahallaning 9 kilometrdan ortiq ichki yo'llariga asfalt qoplamasi yotqizilib, yo'llar mukammal ta'mirlanyapti. Shuningdek, ushbu hududda ham ichimlik suvi muammosini bartaraf etish maqsadida 9100 metr uzunlikdagi yangi suv quvurlari o'tkazilyapti. Mana bu tasvirlar ichimlik suvi quvurlarini yer ostida payvandlash jarayonida olingan. Bu yerda gaz taqsimlash punktlari ham qayta taftishdan o'tkazilib, eskilari joriy ta'mirdan chiqarilmoqda. Bu yilgi bo'layotgan ishlardan g'oyatda xursandmiz, xalqimiz ham xursand. Bizda xalqimiz 2893 ta 12 ta ko'chamiz bor. Shundan 11 ta ko'chamiz asfalt, suv, gaz, elektr energiya tarmoqlari bilan hammasi ta'minlanishi mo'ljallangan. Obod qishloq dasturimizda mana xudo xolasa ish jarayon qizg'in. Mana asfaltlar ishlari boshlandi, suv ishlarimiz bo'lyapti. Oldingi davrlarda uncha sifatga e'tibor berilmagan, hozirgi kunlarda biz o'zimiz ham, xalq ham uje ongi rivojlanishi bo'lgan hisobidan ancha bir jarayonda bir o'zlari ham, xalq o'zi ham sifatga e'tibor beradigan bo'lib qolgan. Uni davomida mana prokuratura ikkinchi sektorga qaraymiz, prokuratura tomonidan har kuni sifat bo'yicha nazorat qilinyapti. Navbatdagi manzilimiz tumanning olis hududi sanalmish Umid mahalla fuqarolari yig'ini bo'ldi. Ushbu mahallada 21 ta 2 qavatdan iborat uy-joylar mavjud. Ayni paytda mazkur ko'p qavatli uylar xususiy uy-joy mulkdorlari boshqaruvi tizimida. Shunga qaramasdan o'tgan vaqt davomida uylarning tom qismi, fasadi, ichki yo'laklari ta'mirdan chiqarilgan. Eng muhimi, mahallaga mana bunday zamonaviy va ko'rkam maktabgacha ta'lim tashkiloti barpo etilgan. Olis hududlarda bunday muassasalarning qurilganligi har qanday kishini quvontiradi albatta. Bundan tashqari mahalla aholisi uchun qishloq oilaviy poliklinikasi muntazam xizmat ko'rsatib kelmoqda. Uylarimiz hammasi mana remont qilindi, qutilari tomlar yopildi, oldin bunaqa holda emas edi. Ancha qiyinchilikda, suvlar yo'q, gazlar yo'q paytda ham yashaganman shu yerda. Lekin mana hozirgi kunda poliklinika qurildi, mana bog'cha qurildi, mana yangi binoimiz, bog'chamiz qurildi. Bundan xalqimiz juda ham xursand. Qolaversa o'zim ham navrlarim chiqyapti mana bu bog'chaga. Tuman markazi hisoblangan Gulbahor shaharchasi Yangiyo'l tumanining 4-chi sektoriga qarashlidir. Shaharchada 83 ta ko'p qavatli uy-joylar mavjud hamda mazkur uylarga shu kungacha xususiy uy-joy mulkdorlari shirkati xizmat ko'rsatib kelgan. Yaxshi bilasiz, uy-joylarga xizmat ko'rsatish professional boshqaruv servis kompaniyasi tizimiga o'tkazilyapti. Aslida bu tizim Toshkent shahrining Yunusobod tumanida tajriba tariqasida ish boshlagan bo'lib, mazkur tizim Toshkent viloyatining barcha tuman va shaharlarida ham tatbiq etilyapti. Gulbahor shaharchasida ham professional boshqaruv kompaniyasining binosi qurilmoqda. Bino to'liq qurilib ishga tushirilganidan so'ng shaharchadagi barcha ko'p qavatli uylar tizim tarkibiga kiritilishi rejalashtirilgan. Servis kompaniyasi ochilyapti. Bundan biz qandaydir umid paydo bo'ldi bizga. Demak, oldingi muammolar bartaraf qilinib, o'zimizcha fikr qilyapmiz fuqarolar. Hammasi yaxshi bo'ladi degan umidda biz. Chunki o'zgarishlar katta, yaxshi tomonga albatta. Hozirgi bo'layotgan holati ko'proq yo'qotdi-da fuqarolarga. Ilgariga uncha muammolar bo'lib turardi, to'g'risini aytay. Hozir men aytaman, misol tariqasida yangilamiz o'zimizni, katta, juda ham katta kanalizatsiya tizimini juda ham yangilab
oldimizda shuni ta'minlab berishyapti. Bundan xursandmiz albatta. Buni natijasini qishda ko'ramiz. Umid qilib o'tiribmiz xullas. Demak, lavhani ko'rdik. Aholi tuman aholisi juda ham xursand, bundan biz ham mamnunmiz. Albatta qilingan ishlar talaygina. Endi Ulug'bek aka to'g'risini aytganda katta ishlar, islohotlar amalga oshirilyapti, lekin ish bor joyda albatta o'ziga yarasha kamchiliklar ham uchrab turadi. Qandaydir tizimda shu amalga oshirilayotgan ishlarda muammolarga duch kelinmayaptimi? Rahmon aka, juda to'g'ri aytayapsiz. Hali biz qilgan ishlarimizdan qilmagan ishlarimiz juda ko'p. Xuddi shuningdek, muammolar ham joyida mahallabay deyapmiz. Ichiga kirganda aholining o'zi bizga muammoni aytadi. Biz ko'rmagan muammo bo'lsa ham ular yetkazib beradi. Sababi ki, mana hali ham aytib o'tdim, muammolar o'sha ayrim ko'chalar nima shag'al asfalt shag'al to'g'ilgani, lekin asfalt qilinmagan. Bu muammoni biz yechishimiz kerak. Albatta muammolarni ham buni bo'lib olishimiz kerak. Sababi o'sha aholining o'zining muammosi bor, o'sha fasadni qilish kerak. Biz esa o'sha suvi yoki o'sha shag'al masalasini qilib berishimiz kerak. Shu jumladan aytib o'tishim kerakki, bu ikkita obod mahalladan tashqari mana biz to'rtta sektor yana qo'shimcha o'zimizga vazifa qilib oldikki, qo'shimcha ravishda to'rtta mahallani obod qilamiz. Ya'ni masalan, uchun Said otaning yonida G'alaba mahallasi meni sektorimda. Buni men o'zim o'sha mahallaning nima deydi, aktivlari deymizmi, o'sha faollarimiz birgalikda o'shani ham biz obod mahalla qilamiz. Albatta bu tuman nimasida darajasida bo'linadigan ishlar. Rahmat Ulug'bekka, men o'ylaymanki, albatta mana shu suratda agar ishlar davom etsa, tez mana shu yillarda aholi bundan juda ham mamnun bo'ladi. Turmush farovonligi oshadi albatta. Bizda boya ko'rsatuvimiz boshida aytib o'tganimdek, hurmatli teletomoshabinlar, Yangi yo'l tumani aholisi sizlarga rahmat, juda ham faolsizlar. Mana bizda Telegram orqali ham savollar kelgan. Ko'rsatuvimiz so'ngida albatta buni o'qib eshittiramiz sektor mas'ullariga. Hozir esa Zoom platformasiga ulanamiz, bizni kuzatib turishibdi. Marhamat, to'g'ridan to'g'ri efirdasizlar, murojaat qilishingiz mumkin. Gapiring, gapiring. To'g'ridan to'g'ri efirdasiz. O'zingizni tanishtiring. Qaysi mahalla fuqarolar yig'inidansiz va qanaqa savol bilan murojaat qilmoqchisiz? Assalomu alaykum. Men Rahmiddin Shoira, Yangi yo'l tumanining G'alaba ko'chasi, G'alaba 2-chi ko'chasida turaman. Bizning mahalla Obod qishloq dasturiga kiritilgan qayta mahallasiga chegaradosh. Mening savolim ETS'ga murojaat qilmoqchiman. Hozirgi kunda bizani mahallada bir sektorda ko'cha kelingan 500 ta aholi tortilgan. Bizda faqat televizor hozirgi kunda televizordan boshqa hech qanday ishlamaydi. Tok, mana hozir ko'rib turibsiz, hozirgi kunda ham mana tok juda ham xira. Zo'rg'a sizlarga anaqa muloqotga chiqamiz, juda ham xira. Shuna bizaga bil, yana iloji bo'lsa agar bizga shuni dazmatr qo'yib berishga chiqmoqchi, etmoqchi edim sizlarga shuni. Rahmat savol uchun. Bu qaysi sektorga tegishli? Albatta, qahramonlarga men sektorimga tegishli. Ya'ni elektr energiyasi bo'yicha berildi savol. Bu masala bo'yicha raporasa 26 kun oldin, shanba kuni ertalab soat 7:30 uchrashganmiz aholi bilan. Menimcha siz ham bugun bo'lsangiz kerak. Transformator uzoqmiz 3 kun 4 kunda keladi. Ya'ni bu muammodan xabaringiz bor. Xabarim bor. Ertalab uchrashganmiz aholi bilan. Aholisi juda bir madaniyatli, ilg'or aholi, faol aholi. Bundan tashqari ozgina yo'lda ham menga muammo qo'ygan 800 metr atrofida. Uni uje boshlandi, lekin transformator 3 kun 4 kunda keladi. Bu bo'yicha biz nazoratimizda. Xuddi shuningdek yuqorida aytganimdek, G'alaba mahallasini biz Said otaga to'g'ri aytdi, Said ota yonida bo'lgani uchun qo'shimcha obod mahalla qilamiz deb o'zimizga dastur qilib oldik, maqsad qilib oldik. Said ota mahallasi topshirilish arafasida G'alaba mahallasi ham shu obod mahalla bo'lib topshiriladi. Menimcha mahalla faoli bizni tushundilar, eshitdilar deb o'ylayman. Yana qandaydir savollar bormi? To'g'ridan to'g'ri efirdasiz, marhamat. O'zingizni tanishtirib, qaysi mahalla fuqarolar yig'inidan va savolingiz. Assalomu alaykum. Salom. Yangi yo'l tuman hokimi Ulug'bek Qisarovichga. Marhamat.
biz hazır doğrudan doğru. Marhamat. 2019 yılında Qo'shyog'och mahallasida maktabgacha ta'lim muassasasi qurilishi boshlangan. Hozirgi kunga kelib ushbu maktabgacha ta'lim muassasasi qurilishi tugallanmagan. Ushbu qurilish ishlari qachon tugatiladi va maktabgacha ta'lim muassasasi qachon foydalanishga topshiriladi? Javob uchun rahmat. Ha, savol uchun rahmat. Hozir bizda qisqacha reklama, so'ngra javobni berishingiz mumkin bo'ladi. Marhamat. Demek sektör mas'ullari menimcha savolni yaxshi tushunishdi. Bog'cha bu yerda masalasi ko'tarilyapti. Kim javob beradi? Kimning sektori bu? Bu bog'cha 4-inchi sektor joylashgan. Shuradan aka marhamat. Qo'shyog'och mahallasida. Albatta bog'chamiz haqiqatda oxirga yetmay qolgan. Azgina mablag' bilan bog'liq masala. Mablag' bilan bog'liq, to'g'ri. Albatta bu masalamiz 1 yildan oshiqlik masala. Albatta mablag' masalasi aniqlik kiritib shu fuqaroga qo'shimcha ma'lumot bersak, chunki mablag' masalasi aniqlik kiritadigan holatlarimiz bor bu yerda. Qaysi bosqichda o'zi u bog'cha? Yarim qurilgan, yarimdan ko'proq qurilgan, lekin oxiriga yetmagan. Qurilish ishlari qisman ketyapti hozir. Lekin oxiriga yetkazilib, o'sha muddat belgilab olganmiz o'zimizga, belgilangan muddatda qilinadi baribir bu narsa. Rahmat. Demak, tuman aholisi faol va bizda bir nechta savollar bor, o'qib eshittiraman. Demak, Yangiyo'l tumani markaz mahalla fuqarolar yig'ini Abduhamidov Abdulaziz, Abduxoliqov Abdulaziz. Markaz mahalla fuqarolar yig'ini nechanchi yil obod qishloq dasturiga kiritilgan deb savol beribdilar. Xo'sh. Bu albatta 3-chi sektor hududi, lekin men javob bermoqchi bo'lyapman bu savolga Abduxoliqov Abdulaziz akaga. Kuni kecha soat 17:30'da men o'sha mahallada bo'lganman. Albatta ichki ishlar boshlig'i bilan uchrashuv o'tkazganmiz. Bu mahalla juda faol mahalla, juda chiroyli mahalla. Obod mahalla deganda bu o'zi obod mahalla. Faqat biz bu yerda elektr energiyani yo'lda ozgina tartib. Yo'l ham lekin hozir yanada farovon bo'lishini xohlayapti-da. Bu yo'l ham nima emas, yo'l ham unaqangi shebin yoki boshqa yo'l emas. Eski asfalt bor. Bu o'sha yo'lni kuni kecha biz aholi bilan shaxsan men o'zim uchrashib, men o'zimning va'dalarimni berganman. Va'dalarimdan bittasi elektr energiya masalasida 22 ta stolba kerak bo'lgan. Keyin o'shanga yarasha nimalar kerak bo'lgan simlar, buni 12 kunda qilamiz dedik. Agar fuqarolar eshitib turgan bo'lsa, 12 kunda qilamiz dedik. Qolgan asfalt masalasini 12 kundan keyin elektr energiyani qilib bo'lak, asfalt masalasini qaysi kunda qilishini men o'zim shaxsan yana 12 kundagi uchrashib aytaman dedim. Albatta bu sektor boshlig'i bilan birgalikda biz amalga oshiramiz. Mahallasi ichimi suv ta'minlangan 100% to'liq ta'minlangan 2 yil oldi. Asfalt qilingan ko'chalar. Bu markazdan uzoq, lekin juda chiroyli mahalla. Demak, qisman ta'mir talab joylar bor. Qisman ta'mir talab joylar bor, lekin biz buni qilamiz, chunki markaz mahallani cheka mahalla deb bo'lmaydi. Men o'zim 3-4 marta borganman. Sektor boshlig'i ham nimasi, sektori o'sha yerga yaqin joyda. Demak, teletomoshabinlarimizdan Yangiyo'l tumani aholisidan telefon orqali kelgan savollarga yana o'taman. Davom etamiz. Yangiyo'l tumani Shokirova muhtaram. 2017 yildan buyon ko'chamiz yo'llari ta'mirlanadi deyishgan, ya'ni ta'mirtalab, biroq ta'mirlanmadi. Shaharga qatnov uchun Damas avtomobili qo'yilsa yaxshi bo'lardi. Iltimos, yordam bering. İltimos qilishyapti, yordam so'rashyapti. Qaysi mahalla ekan bu? Shokirova. Yangiyo'l tumani mahallani mingapsizki, menimcha ko'rsatilmagan. Shokirova muhtaram. Hurmatli shaharga qatnov uchun Damas avtomobili qo'yib berishsin deyapti. Menimcha chekka hudud bo'lsa kerakda. Shokirova muhtaram eshitayotgan bo'lsa, men shaxsan o'zim siz bilan bog'lanamanda, buni nazoratga olaman. Qaysi mahalla, qaysi ko'cha? Lekin men o'ylaymanki, bu muammolarimiz muammo emas. Shaharga qo'yish avvalambor o'sha huddan yo'nalish nimalari bor deb bilaman. Men bu bo'yicha qo'shimcha sizga ma'lumot beraman. Hozir sizni mahallangiz yoki ko'changiz nimangiz aniq emas, sizga qo'shimcha ma'lumot beramiz. Hurmatli Yangiyo'l tumani fuqarolari, sizlarga murojaat qilmoqchi edim. Mana hozir bir nechta savol yo'llagansiz. Ism sharifinglar va tuman. Bu yerda juda ham mahalla ko'p menimcha. Iloji bo'lsa manzilni aniq ko'rsatinglar. Hozirgi savolni ham endi o'qiyman, chunki tuman bilan bog'liq. Yangiyo'l tumani Ashurmatov Abbos. Yangiyo'l tumanida sport kompleksi qurilsa degandim. Yo'llarimiz juda yomon deyishyapti. Ta'mir talab. Mana shu savolni berishyapti endi. Menga afsus bu yerda o'sha Hurmatli Ashurmatov Abbos, to'g'ri aytyapsiz. Bu yil
bu yıl mana 2020 yılda yoshlarga juda katta nimalar qaratilyapti, e'tibor qaratilyapti. Sport komplekslarimiz qurilyapti. Yetarli darajada emas, lekin mana rejalashtirilyapmiz. Mana Xalqobodda qurildi. Xuddi shunday sport komplekslarimiz Niyozboshida qurildi. Sport komplekslar, stadionlar qurilyapti. 69 ta mahallada 69 ta workoutlar qurildi. Lekin bu albatta yetarli emas. Har bir maktabimizda 54 ta maktablarimizning sport komplekslari bor. Buni investitsiya dasturlariga kiritishga biz yana rejalashtiramiz. Albatta Ashur Aliyev, Abbos biz siz bilan yana qo'shimcha bog'lanamiz. Bağlanıp yana qo'shimcha ma'lumot beramiz. Rahmat. Vaqtimiz tig'iz. Biz hozir yana Zoom programmasiga ulanamiz. Faqat oldindan endi bu internet bilan bog'liq bo'lganligi uchun mabodo uzilishlar bo'lsa, aziz teletomoshabinlar sizlardan uzr so'raymiz. Marhamat. Kimda qanday savol, qaysi mahalla fuqarolar yig'ini o'zingiz tanishtirib savol bering. Marhamat. Marhamat. Assalomu alaykum. Men Ishnazarova Tursmay, Yangi yo'l tumani, Aql mahallasidanman. O'g'lim Ali ta'limda o'qiydi. O'zim davlat ishida ishlayman. Qanaqa bizlarga qanaqa soliq tizimidan anaqa yordamlar bor? Imtiyozlar bor. O'g'illari oliy ta'limda. Rahmat savolingiz uchun. O'g'illari oliy ta'limda o'qirkanlar. Tushunishimcha bu yerda hozir endi to'g'ri aytmayaptirlar. Oliy tizimda o'qisa kerak, menimcha kredit nima to'lasalar kerak. Iloji bo'lsa savolingizni kontrakt to'lasalar kerak. Shu kontrakt masalasi bo'yicha menimcha so'rayaptirlar hozir, chunki oliy ta'lim bilan bog'liq shu masala bor. Albatta, buning uchun prezidentimizga rahmat aytishimiz kerak. Oliy ta'limda o'qiyotgan farzandlarimizni kredit pulini o'sha oila a'zolari, ota-onasi to'lab beradigan bo'lsa, daromad solig'idan ozod qilingan, o'sha soliq kodeksining 378 moddasi bo'yicha. Bundan tashqari prezidentimiz yana bir yangi qonun chiqardi, hammalarning xabaringizlar bor. Agarda biror o'sha bir oilaning farzandi, ikki farzandi o'sha nimada o'qi kontraktda o'qigan bo'lsa, ikkinchi farzandini kontrakt pulini o'qishni bitirib, ishga kirgandan keyin to'lab berish masalasini qo'yganlar. Bu juda ham qulay narsa. Katta yordam albatta. Juda katta yordam bu narsa. Albatta prezidentimizga avvalo rahmat aytamiz xalqimiz nomidan, chunki shuncha darajada yoshlarni o'ylab shunchalik qulaylik yaratilyapti. Ochiq yosh bo'lgimiz kelib ketyapti, qayta o'qiyimiz kelyapti bizani. Berilayotgan imkoniyatlar, imtiyozlarni qadriga yetsak menimcha yaxshi bo'ladi. Opajon endi nimadan savoldan chekka chiqmaylik. Sizda agar farzandingizning pulini ish haqqingizdan to'lab berayotgan bo'lsangiz, bu yerda sizni daromad solig'idan ozod bo'lasiz. Buning uchun siz hududiy soliq inspeksiyasiga murojaat qilishingiz mumkin. Murojaatingiz 15 kun uzoq muddati bilan 15 kunda ko'rib chiqiladi va sizni to'lagan daromad solig'ingiz sizga qaytarib beriladi. Rahmat javob uchun. Endi esa Telegram savollarimiz ham bor. Savolni o'qiyman. Yoshlik mahallasi Hasanov ko'chasidagi sim yog'ochlar ta'mirtalab ahvolda. Hasanov ko'chasidagi Yoshlik mahallasi kimning sektori bu? Yoshlik mahallasi mening sektorimda. Marhamat. Albatta, hozir aytib o'tganimizdek, sim yog'och masalasi bizda dolzarb mavzu. Bugungi kunda men rahbarlik qilayotgan sektorda 263 ta stalbani yangi almashtirganmiz, lekin bu albatta yetarli emas, chunki tumanimiz juda ham katta. Hozirgina aytib o'tganimdek, mahallaba ishlash tizimi bo'yicha biz eng og'ridan boshlaganmiz hozir. Eng og'ir mahalladan o'sha almashtirish masalasini ko'rib kelyapmiz. Mana kuni kecha tumanimiz hokimlari bilan birgalikda bitta mahallaga borib keldik. Albatta, u yerda ham shu masalalar bor. Har kunimizda biror bir mahallada shu masalani yechish bo'yicha yig'ilib hamkorlikda hal qilamiz. Albatta, bu murojaatchimizni ham murojaatlar joyiga chiqib o'rganiladi va nechta stalba ketadi, qaysi muddatda qilinadi, nimaning hisobidan albatta aniqlik kiritib javobini beramiz. Qo'shimcha bitta qilayin, xo'p desangiz. Albatta, hurmatli fuqarolar, savollaringiz o'rinli. Yana bitta ma'lumot uchun aytmoqchimanki, 19 yilda tumanimizga 8 ta transformator kelgan. 2020 yilda tumanimizga 17 ta transformator keldi. Albatta, bu ko'rsatkichlar oldinga qarab ketyapti. Lekin bundan 4 yil oldingini bir o'ylang. Yoki ko'p qavatli uylarimizdagi transformatorlar almashtirildi. Men o'ylaymanki, bu bo'yicha soha mutaxassislari xulosa beradi, chunki transformatorning ichida kuchlanishi bor, o'zining nimalari bor, shunga qarab navbatma-navbat qilinadi. Men ko'rsatkichlar bekorga aytmadim. Buning hammasi mana shu xalqimiz uchun, mana viloyatimizdan, viloyat hokimligi tomonidan juda qattiq bu narsa nazoratga olingan.
transformator ham kerakli bo'lgan sim yoki sim yog'ochlar ham yetarlidan ziyodroq ravishda ta'minlanyapti. Ulug'bek aka, javob uchun rahmat. Men o'ylaymanki, haqiqatan ham ishlar jadal sur'atlarda davom etyapti, lekin hammasi bosqichma-bosqich albatta bo'ladi. Vaqt kerak bo'ladi. Ulug'bek aka, dasturda belgilangan yana bir muhim jihatlardan biri bu mahalladagi tibbiyot maskanlari negizida qulay va arzon dorixonalarni, zarur maishiy xizmat va servis sohibchalarini tashkil etish masalalariga ham alohida e'tibor qaratilgan. Aholiga sifatli tibbiy xizmat ko'rsatish masalasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Faqat qisqaroq javob bersiz, chunki vaqtimiz kam, savollar ko'p. Marhamat Ulug'bek aka. To'g'ri, men qisqaroq oladigan bo'lsam, shu vaqtgacha, ya'ni 2020-yil yakunigacha Yangiyo'l tuman shaharda bitta tibbiyot birlashmasi bo'lgan. Mana bugungi kunda tuman tibbiyot birlashmasi alohida bo'ldi. Bunga men o'ylaymanki, yurtboshimiz tomonidan yoki yurtboshimizning o'sha Toshkent viloyatiga tashrifidan keyingi bo'lgan amaliy ishlar 35 milliarddan ziyodga tuman tibbiyot birlashmasining binosi qurilib, Xalqobod hududida topshirildi. Xuddi shundan keyin bu 100% tibbiyot jihozlari bilan ta'minlandi. Ana misol uchun oladigan bo'lsak, xalqimizga ham yetkazyapmiz. Masalan, gemodializ apparat. Gemodializ apparati aynan bugungi kunda shu juda kerak narsa bu. Dolzarb albatta. Bizga esa bu apparatdan 5 ta o'rnatildi. Bu tumanda. Tumanda. Bu tumanlar aro o'rnatildi bu apparat. Hozir to'g'ri aytayapsiz. Bu Yangiyo'l tumani, Yangiyo'l shahar, Chinoz, Oqqo'rg'on, Quyichirchiq tumanlariga xizmat qiladi. Buni men nima uchun aytmoqchimanki? Masalan, agar bitta fuqaro xususiy klinikaga shu apparatga tushadigan bo'lsa, 1 million, 1 million 100 ming so'm bir marta tushishi. Bir oyda 2-3 marta tushadi. Demak, 3 million 200, 3 million 300 ga boradi bu narsa. Bugungi kunda mana yurtboshimiz yaratib bergan sharoitning natijasi deb men qo'rqmasdan ayta olaman. Bu tekin. Tumanlar aro mana shu apparatda kelib tushish yoki o'sha nima deymiz, nimasini yuvish tekin. Shuning uchun tumanda ham tibbiyot yo'nalishi, ikkinchidan mana bu tez tibbiy mashinalari yengilandi. Shu jumladan misol olishim uchun Jizzaxda ishlab chiqarilgan Volkswagen tibbiyot tez tibbiy mashinalari olib kelindi. To'g'ri, bu ishlarimiz yetarli bo'lmasi mumkin, lekin tibbiyot masalasida bizda muammo yo'q. Nuqsonlar kam demak. Kam ta'minlangan yoki temir daftardagi ayollar yoki yoshlar bo'ladigan bo'lsa, unda umuman muammo yo'q. Masalan, agar poytaxtga kelib davolanadigan bir shunga yarasha bo'ladigan bo'lsa, unga ham mablag' o'tkazib beramiz. Endi avvalambor Ulug'bekka hech qachon hech kim dard ko'rmasinlar, lekin ayni kerak paytda bu albatta asqotadi, ya'ni tuman aholisiga. Albatta bu yaratilgan sharoitlar uchun sizlarga rahmat aytaman. Bizda savollar juda ham ko'p, kelinglar savolga o'tamiz, chunki vaqtimiz juda ham kam qoldi. Yangiyo'l tumani Do'stlik mahalla fuqarolar yig'inidan Sobirov Jasurbek yo'llayaptilar. Mahallamizda ichimlik suvi qachon o'tkaziladi mahallamizga? Iltimos, ma'lumot bering to'liqroq. Demak, Do'stlik mahalla fuqarolar yig'ini qaysi sektorga qarashli? Marhamat. Shu sektorda hozirda Umid mahallasiga 35 kilometrga ichimlik suv totilgan. Bu hozir Umid mahallasi Yangiobod ko'chasiga ichimlik suv 2 oy ichida tortib turiladi. Undan so'ng shu Do'stlik mahallasiga tushiladi. Ichimlik suvi bu yilgi tortiladi shu. Yangi quvurdan tortiladi. Demak, Yangiyo'l tumani Nov mahalla fuqarolar yig'ini Yo'ldoshev Abdumajid. Ko'chamiz yo'llarini yarmi ta'mirlandi, qolgan yarmi qachon ta'mirlanadi? Yo'llarimiz juda yomon deyshyapti bu Nov mahallasi. Sektor. Sizning sektoringizmi? Hurmatli Yo'ldoshev Abdumajid, juda o'rinli savol. Lekin Nov mahallasi xabaringiz bo'lsa, dasturga kiritilgan. Bu dasturlash, ta'mirlash ishlari davom ettiriladi. Asosiy dasturga kiritib, buning manbasi bor. Demak, yana Zoom platformasiga ulanamiz. Agar bizni eshitib turgan bo'lsanglar, faollarimiz, mahalla faollari, marhamat. Qanaqa savollaringiz bor, o'zingizni tanishtiring va qaysi sektorga savol beryapsiz? Marhamat. Marhamat, efirdasiz. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Men Yangiyo'l tumanida o'qituvchi bo'lib ishlayman. Tumanimizda IT maktab markazlarining ochilishi biz uchun juda quvonarli holatlardan biri bo'ldi. Savolim tuman hokimiga shundan iborat ediki, mana shu IT markazlarida respublika markaziy kutubxonasi bazalariga ulanadigan elektron kutubxona ham mavjud bo'lishi ko'zda tutilganmi?
Javob uchun oldindan rahmat. Rahmat sizga ham, marhamat Ulug'bek aka, qisqa qilib javob bersangiz. Rahmat, hurmatli fuqaro, bu IT markazimiz bu narsa elektron kutubxonasi rejalashtirilgan. IT markazimiz ham tez kunlarda ishga tushiladi. Bu yerda hamma o'sha yoshlarimiz uchun kerak bo'lgan barcha sharoitlar yaratilgan. Albatta bu bir qismi mahalliy byudjetni ortirgan qismidan qilyapmiz, bir qismi homiylar qismidan qilyapmiz. Men o'ylaymanki, bu masalani biz keyingi oyning 20-25-gacha hurmatli yoshlar sizlarga topshirish biz niyatda turibmiz. Kutubxonani ham, IT markazini ham. Ko'nglingiz xotirjam bo'lsin, hurmatli murojaatchi. Demak, yana savollarga o'taman. Yangiyo'l tumani Obod mahalla fuqarolar yig'ini Ilhomov Rustam, Obod mahalla fuqarolar yig'ini boshiga kelgan ichimlik suvi mahallaning necha metrgacha tortiladi va nega xonadongacha yetib kelmadi deyishyapti. Na, nechta xonadonga yetib keladi? Men bu Obod mahalla fuqarolar yig'iniga o'zim juda ko'p tashrif buyurganman. Xuddi shuningdek ichimlik suvi bu yerda muammo bo'lgan. Hozir qisman boshlangan. Men o'ylaymanki, buni o'sha har bir xonadonga yetkazish masalasini ko'rib chiqyapmiz, hal qilamiz. Har bir xonadonga boradi ichimlik suvi. Chunki bu o'sha shaharga yaqin mahalla hisoblanadi. Bundan ham tashqari aholisi yana bir faol, ishsizlar ham kam bu yerda. Men o'ylaymanki, bu o'shani mahalliy byudjetimiz hisobidan ajratilgan mablag'lar hisobidan oxiriga yetkazib beramiz. Ulug'bek aka, rahmat. Aziz teletomoshabinlar, ayniqsa mana bugun Yangiyo'l tumani fuqarolari, aholisi, mana faollarimiz juda ham faol bo'lishdi desak mubolag'a bo'lmaydi. Qo'limda bir dasta o'qilmagan savollar qoldi. Endi menga aytsiz, vaqtimiz chegaralangan, vaqtiga boryapti. Biz albatta ushbu savollarni hokim va sektor rahbarlariga yetkazamiz. Ular esa o'rganib o'z vaqtida javob qaytaradi. Ijobiy javob qaytarishadi deb umid qilib qolamiz. Qadrli teletomoshabinlar, bizga ajratilgan vaqt o'z poyoniga yetib bormoqda. O'ylaymanki, bugun Yangiyo'l tumani aholisi o'zlariga kerakli bo'lgan savollarga javob olishda ma'lumotlarga ega bo'lishdi. Biz esa Toshkent viloyat hokimligi bilan hamkorlikda mahalla bay tizimi bo'yicha olib borilayotgan ishlarni tahlil etishda davom etamiz. Keyingi ko'rsatuvlarda ko'rishguncha xayr, omon bo'ling.